Assalomu alaykum, qadrli o'quvchilar. Kanalimizda xush ko'rdik. Mana o'tgan darslarimizda biz sizlar bilan mana bu kardiganimizni old qismini va orqa qismini to'qilishini ko'rib chiqdik. Endi bugungi darsimizda yeng qismini to'qilishini o'rganamiz. Mana oldindan bitta yengimizni to'qib oldim. Endi ikkinchi yengimizni mana shu birinchi yengimizga qarab to'qib olamiz. Buning uchun bitsamizga 46 ta petla terib olamiz va 10 qator chalkash gul bilan to'qiymiz. Birinchi qatorda bitta o'ng, bitta ters petlalar bilan to'qib olinadi. Endi ikkinchi qatorimizda mana bu o'ng petlalarimiz ustidan ters petlalar bilan, ters petlalarimiz ustidan esa o'ng petlalar bilan to'qib olamiz. Mana shu tarzda 10 qator to'qiladi. Mana 10 qator chalkash gul bilan to'qib chiqdik. Endi bu yengimizni ikkala tomonidan bittadan petlani qo'shib olamiz. Petlamizni mana bu tarzda qo'shib olamiz. Mana bu petlamizni spitsaga ilib olib, bitta o'ng petla bilan to'qib olamiz. Keyingi petlamiz o'ng, bu petlamizni ters qilib to'qib olamiz. Keyingisi ters, bu petlamizni o'ng qilib to'qib olamiz. Keyingi petlamiz o'ng petla, buni ustidan ters petla bilan qatorimiz oxirigacha shu tarzda to'qib olamiz. Qator oxirida yana bitta petla qo'shib olinadi. Mana milk petlamizdan oldin yana bitta petla qo'shib olamiz. Teshikcha hosil bo'lmasligi uchun mana bu tarzda qo'shib olinadi. Mana bu spitsamizni mana bu o'tilmadan o'tkazib spitsaga ilib olamiz. Bu oxirgi petlamizni milkdan oldingi petlamizni ters qilib to'qib olamiz. Va milk petla. Mana shu tarzda har 10-chi qatorda yengimizni ikkala tarafidan bittadan petlalarni qo'shib ketamiz. Mana shu tarzda to'qishni davom ettiramiz. Bu yengimizni uzunligini qo'ltiq qismigacha 29 sm uzunlikda to'qib olamiz. Mana yeng qismini 29 sm qilib to'qib oldik. Endi ikkala tarafidan petlalarni qisqartirib ketamiz. Boshida ikkala yonidan 5 tadan petlalarni berkitib olamiz. Bitta, ikkita, 3-ta, 4-ta, 5-ta. Mana 5-ta petlamizni berkitib oldik. Endi qolgan petlalarimizni to'qishda davom etamiz. Qator oxirigacha to'qib kelamiz. Mana qator oxirigacha to'qib keldik. To'qimamizni aylantirib olib, endi bu tomonidan ham 5 ta petlani berkitib olamiz.
beshta. Mana 5 ta petlani berkitib oldik. Qolgan petlalar yana qator oxirigacha to'qib olinadi. Oxirgi petlamizni yana to'qimasdan qoldiramiz. Mana qator oxiridan bitta petlamizni to'qimasdan qoldirdik. Endi to'qimamizni aylantirib olib, endi bu qatorda ikkita petlani berkitib olamiz. Mana bu petlamizni ilib olib, bitta petlani berkitamiz. Keyin esa ikkinchi petlamizni. Qolgan petlalar yana qator oxirigacha to'qib olinadi. Oxirgi petlamiz yana to'qilmasdan qoldiriladi. Oxirgi petlamizni to'qimasdan qoldirdik. To'qimamizni aylantirib olib, endi bu tomonidan ham ikkita petlani berkitib olamiz. Bitta, ikkita. Yana qator oxirigacha to'qishni davom ettiramiz. Oxirgi petlamiz yana to'qilmasdan qoldiriladi. Mana oxirgi petlamiz to'qilmasdan qoldirildi. Endi yana bu tomonidan ikkita petlani berkitib olamiz. Qolgan petlalarimizni yana qatorimiz oxirigacha to'qib olamiz. Oxirgi petlamizni qoldirdik. To'qimamizni aylantirib, bu tomonidan ham ikkita petlamizni berkitib olamiz. Bitta, ikkita. Qolgan petlalar yana qator oxirigacha to'qib olinadi. Oxirgi petlamiz yana to'qilmasdan qoldiriladi. Mana shu tarzda to'qishni davom ettiramiz. Ikkala tarafidan ikkitadan petlalarni berkitib ketamiz. Mana bu spitsamizda 18 ta petlalar qolguniga qadar shu tarzda to'qishni davom ettiramiz. Mana ikkala tomondan ikkitadan petlalarni qisqartirib keldik. Mana spitsamizda 18 ta petlalarimiz qoldi. Endi bu petlalarimizni hammasini berkitib olamiz. Hamma petlalarimizni ham berkitib chiqdik. Mana bu ikkinchi yengimiz ham tayyor bo'ldi. Mana qadrli o'quvchilar, bugungi darsimiz ham tugadi. Mana bugun yengimizni to'qilishini o'rganib oldik. Endi keyingi darsimizda bu kardiganimizni kapyushonini to'qilishini o'rganib olamiz. Xayr, ko'rishguncha.